Eldo Shomurodov ötken mavsumda Rossiya Premier Ligasida ko'rsatgan o'yinlari bilan o'zbekistonlik futbol muxlislari qalbidan joy oldi. Ammo Eldo Shomurodovdan tashqari juda ko'p o'zbekistonlik futbolchilar Yevropa jamoalarida o'ynashgan. Ammo ular orasidan yaqqol ajralib turadigan bitta o'zbekistonlik yulduz bor. Dinamo Kiyevda ajib o'yinlar ko'rsatgan, Real Madrid darvozasiga gol urgan O'zbekiston terma jamoasiga ajoyib o'yinlar bilan muxlislar qalbidan joy olgan futbolchi. Uning ismi Maksim Shatskin. Bugungi videomiz aynan O'zbekiston to'plari haqida bo'ladi. Maksim Shatskin 1978-yilning 30-avgustida O'zbekistonda tug'iladi. Maksim Shatskin futboldagi ilk qadamlarini Paxtakor futbol maktabida tashlagan. Maksim Shatskixning eng gullagan davrlari shubhasiz Kiyevning Dinamo klubida o'tgan. 1999-yilda Valeriy Labanovskiy murabbiyligidagi jamoaga o'tgan Maks ushbu klubda 10 yil o'ynaydi. Shu vaqt ichida 2 marta Ukraina chempionati to'plariga aylanadi. 1999-yil 28-iyulda Shatskix Yevropa Chempionlar Ligasida dastlabki golni Jalskiga qarshi o'yinda uradi. Shu tariqa hujumchi Yevropa Chempionlar Ligasida gol urgan dastlabki osiyolik futbolchi bo'ladi. Undan oldin UEFA bayrog'i ostidagi musobaqalarda Mirjalol Qosimov ham gol kiritgandi. Chempionlar Ligasida o'tkazgan 9 mavsumi davomida hujumchi 11 marta raqiblar darvozasini ishg'ol qilgan. Dinamo safida Maksim Shatskin Ukraina chempionatida 215 ta o'yinda 97 ta gol urdi. 2009-yilning 26-mayida Kiyev klubi Shaxtyorga qarshi o'ynaydi. O'sha o'yin Maksim Shatskin uchun Dinamo safidagi oxirgi o'yin bo'lib qolishi ma'lum edi. Dinamo stadionidagi muxlislar hujumchiga atab ajoyib banner ko'tarishadi. Afsuski, Kiyev jamoasi bosh murabbiyi Yuriy Syomin uni o'sha bahsda maydonga tushirmagan. Muxlislarga katta rahmat. Bu holatda oddiy qarab bo'lmasdi. O'zimni yig'idan zo'rqa to'xtatdim. Ushbu bannerni esalik uchun olib qo'ydim. Degandi o'sha uchrashuvdan so'ng Shatskin. Hamyurtimiz shundan so'ng Qozog'istonning Astana, Kiyevning Arsenal, Odessaning Chernomorets va Govorella klubida faoliyat olib bordi. 2010-yilning 4-aprelida Arsenal Kiyev Metallurg Zaporojye 2-0 uchrashuvida qahramonimiz Ukraina chempionatidagi o'zining 100-chi golini urdi. Buning uchun hujumchiga 222 o'yin kerak bo'ldi. Shatskin Ukraina chempionatida 125 ta gol urib, bu borada mutlaq rekordchi hisoblanadi. Hamyurtimiz 97 ta golni Dinamo safida, 22 ta golni Arsenal tarkibida va 6 ta golni Govorella safida raqiblar darvozasiga urgan. Shatskin 2003-yil Osiyoda yilning eng yaxshi o'yinchi sovrinida 3-chi, 2005-yil esa 2-o'rinni band etadi. 4 marta O'zbekistonda yilning eng yaxshi o'yinchisi deb topilgan. 2003, 2005, 2006 va 2007-yillar. Qahramonimiz terma jamoa safida Osiyo Kubogi 2000, 2007 va 2011 saralanishi va final bosqichlarida ishtirok etgan. Bundan tashqari, Jahon chempionati 2002, 2006 va 2010 saralanishlarida maydonga tushgan. Maksim Shatskin hozirga qadar O'zbekiston terma jamoasi safida eng ko'p gol urgan futbolchi hisoblanadi. 61 ta o'yinda 34 ta gol. 2014-yilning 29-may kuni O'zbekiston terma jamoasi Ummon bilan o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazadi. Mana shu bahs Shatskinning terma jamoadagi eng so'nggi o'yini bo'lib tarixga kiradi. Bizni shuncha vaqt davomida qo'llab turganlarga rahmat aytaman. Bugungi tadbirni tashkil etganlarga rahmat. Terma jamoa bilan birga jahon chempionatiga yo'llanma ololmaganim armonim bo'lib qoladi. Biz terma safidagi barcha o'yinlarda muxlislar uchun o'ynadik. Barchaga rahmat. Termadagi o'yinlarim orasida Britaniyaga, Birlashgan Arab Amirliklariga qarshi o'yinim yodimga tushaveradi. Osiyo Kubogi 2000 saralanishi 1999-yil 27-noyabr. Bundan tashqari Samarqandda kechgan Ozarbayjonga qarshi debyut o'yinim ham yodimda. Degandi Shatskin Ummonga qarshi o'yindan so'ng. Maksim Shatskin butun faoliyati davomida juda ham ko'p sovrinlarni qo'lga kiritgan. Jamoaviy yutuqlari: 6 marta Ukraina chempioni, 5 marta Ukraina kubogi sohibi, 3 marta Ukraina vitse chempioni, 2 marta Ukraina kubogi finalchisi, 1 marta Qozog'iston vitse chempioni.
Şahsi yutuklar 2 Mart'ta Ukrayna Çempiyonu töpleri ve 4 Mart'ta Özbekistan'da yıl futbolcusu. 2013 yıl spor jurnalisti Viktor Xoxlyuk'nin tashabbusi ve futbolcunun roziligi bilan Ukrayna klubları da töp tepgan. Futbolcular uchun Maksim Shatskix nomidagi töprarlar klubi tashkil etilgan. Unda hozirga qadar 172 gol urgan Shatskixning o'zi birinchi o'rinda bormoqda. Siz ham Maksim Shatskixning O'zbekiston tarixidagi eng yaxshi futbolchi deb hisoblasangiz, videoga like bosing. Mana videomiz oxiriga ham kelib qoldik. Keyingi videolarimizda qaysi futbolchi haqida gapirishimizni istaysiz? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Xayr, sog' salomat bo'ling.